Hammaga assalomu alaykum, qizlar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? O'sha mashhur RoboClean пылесос imizda hozir sizlarga mini обзор qilib, честно отзыв qoldirmoqchiman. Juda ham ko'pchilik so'rayapti, ishlatyapsizmi, qanaqa bo'lyapti deb. Biz bir oydan beri ishlatyapmiz. Результат i вообще zo'r, qizlar. Oddiy пылесос, oddiy chang yutgichlar bilan buni farqi juda ham katta. Bu chang yutgich, oldin ishlatgan пылесос larimiz chang chiqargich ekan aslida. Bu gilamlarimizni tegi bilan qoqib qoqib, tagidagi changlar bilan olib, полностью ham gilamlarimizni yuvib, ham qoqib, ham tozalab, changlarini ham olib, divanlarimizni ham yuvib berar ekan, qizlar. 10 xildan oshiq насадка lar, is oladigan, burchaklarni tozalaydigan, yuvadigan shunaqangi ko'p насадка lar va запас shunaqangi моющий средство lari va mana shunaqa шланга lari ham bor yana запаска si. Qizlar, judayam zo'r, narxiga arzir ekan, bemalol bo'lib bo'lib to'lashga olsanglar bo'ladi, hech qanaqa foizlisiz, ishonchli va sizlarga qozon набор ham sovg'a qilishar ekan olganinglardan keyin. Мощность lari judayam zo'r, oldingi eskilardan farqli ravishda sensorli variant ekan, umuman og'ir emas, o'zi oldinga qarab yurib ketar ekan, judayam zo'r tozalab berar ekan. Ozgina joyi пылесос qilganimiz o'zida xonamizdan shunaqangi ko'p chang, shunaqangi ko'p kir chiqdi, qizlar. Bo'lmasa bizani gilamlarimiz judayam kichkina va uyimizni har kuni tozalaymiz. Uch xil освежитель chiqar ekan, hidlari shunaqa zo'r, ikkita dona капля solsanglar, uylar hidini gupillatib, свежий qilib beradi, me'daga ham tegmaydi. Judayam zo'r ekan, qizlar. Bemalol havoni tozalash uchun ham yoqib qo'ysanglar bo'ladi, hadeb пылесос qilmasdan changlarni ham judayam zo'r tortib, yuvib, xonani воздух ini judayam zo'r tozalab berar ekan.